Toshkent, Moskva, Ufa hamda Perm efir yo'nalishlarimiz bo'yicha efirimiz davom etmoqda. Azizlar, ekrandagi raqamlar orqali reyslar bo'yicha batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Kazanga 715 ming so'mdan, Toshkent Moskvaga 1 million 5 ming so'mdan harakat olishinglar mumkin bo'ladi. Toshkentlik qizlar ajoyib. Rahmat. Набережные Челныdan Xorazmga chipta qancha turadi? Assalomu alaykum. Qaysi tomonga ketsam? Qaysi yo'nalishga olgansiz? Samarqand. Samarqandga ikkilikkami? 1:30. 1:30da. 1da chiqish boshlanadi. Bu tomondan chiqasiz. Ha, Perronga. Ha, Turxondan. Набережные Челныga Toshkent avtovokzalidan reyslarimiz bor. Ekranda Rossiya, O'zbekiston raqamlarimiz bor. 93 850 17 71 raqamlarimizga bog'lanishingiz mumkin yoki ekranda Rossiya raqamlarimiz orqali Набережные Челныdan chiqmoqchiman deb gaplashib olsangiz bo'ladi. Sizga batafsil.